Mijozimizga Watch SE 40 Starlight modelidan qilib beramiz. Ochib. Shunaqa. Plombasini yirtib tashlab olasan. Ichida zaryadkasini chiqadi. Bittasini yechib turib, shunday tushirsa ham tushadi. Katta rahmat sizlarga. Zo'r narxda qilib berdingizlar. Salomat bo'ling, aka. Pastligini ochasiz. Bunisimi? Shunday yirtib tashlasangiz ham bo'ladi, aka, kerak narsa emas. Ha. Shunday ochadi. Ha. Hech vaqt. Watch SE40 Starlight modeli mana shunaqa bo'ladi. Silikon varianti bu. Ayollar, qizlarga uchun juda mos. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, pastki nomerlarga aloqaga chiqinglar. Malika bozor 15-do'konda kutib qolamiz.